Evolution Motors'a sizlerle birlikte seyahat edemiz. Biz nafta salonumuzda birlamchi kredit, foizsiz kredit, namozxonlarimiz uchun baraka savdo, fermer korxonalarimiz uchun leasing tarzda avtomobillarimizni xarid qilishingiz mumkin. Eng asosiysi mashinalarimiz Xitoydan to'g'ridan to'g'ri bizning avtosalonimizga keladi. Avtosalonimiz Xorazmda yagona diler bo'lib, avtomobillarimiz uchun 50 000 km yoki 1 yilgacha kafolat beradi. Evolution Motors'da yangilik 30-35 gün içinde avtomobillerimizni Xitoy ve Avrupa devletlerinden şartlama asosida yetkazib berishni yo'lga qo'ydik. BYD E2 20 000 dolar. Leap Motors C11 27 000 dolar. BYD Tan 49 000 dolar. Toyota Corolla 23 000 dolar. Netta V400 17 000 dolar. GAC Aion S Plus 27 000 dolar. Changan Benben 13.800 dolar. Chevrolet Monza 20 000 dolar. GAC Aion S 23 000 dolar. BYD Seal 44 000 dolar. BYD Seagull 17.500 dolar. BYD Dolphin 21 000 dolar. BYD Champion 33.500 dolar. BYD Han 41 000 dolar. Toyota Camry 44 000 dolar.